Tojikiston Bapesh. Assalomu alaykum aziz Tojikistondan Umra safariga bormoqchi bo'layotganlar, Umra narxlariga qiziqayotganlar, eng asosiysi rasmiy litsenziyasi bor firmadan bormoqchi bo'layotganlar, sizlar uchun ajoyib sharoitlarni tayyorlab qo'ydik. Tojikistondan bir kun oldin kelasizlar, shinam gastitsani gaplashib qo'yamiz, joylashasizlar, bir kun damlaringni olib uxlab turib, ertasiga sizlarga aytamiz, ana shu vaqtda chiqib, Xudo xolasa uchib ketasizlar. Inshaalloh gastitsa to'lovlarini shaxsan o'zimiz to'lab qo'yamiz. Sizlarga ajoyib yangiliklarimizdan, xushxabarlarimizdan Xudo xolasa reyslarimizni narxi O'zbekistonga ham Tojikistonga ham bir xil. Eng asosiysi 50 ta 60 ta odam to'plab qo'ygan hamkor akalar. Aloqaga chiqinglar, narxlarni chiroyli qilib beramiz, sizlarning yo'llaringga yuramiz. Maqsad sizlar bilan hamkorlikda ishlash. Bemalol ekranda raqamlarida WhatsApp bor, WhatsApp orqali aloqaga chiqishliklaring mumkin. Sizlarda hech qanaqangi oshiqcha bosh og'rig'i hech nima talab qilinmaydi. Qizil pasportlaring o'sha chetga chiqishdagidan pasportlaring bo'lsa bo'ldi. Xudo xolasa eng asosiysi sharoitimiz Madina Munavvarada 100-200 metr, Makka Mukarramada 700 metr masofadagi gastitsa. Piyoda haram hududiga 5 mahal namozga qatnashsalaring bo'ladi. Yangi, yaxshi holatdagi gastitsamizni xarid qilganmiz. Madina Munavvarada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati, Ravza-i Sharifga tashrifdan ham xavotir olmasalaring bo'ladi. 50 boshlarimiz yuqori yilli tajribali, malakali 50 boshlarimiz xavfsiz va mukammal bir umrga tatukullik umra safarlarini qilishga yordam berishadi. Aeroportda kamzil, bejik, sumka, vizalar beriladi. Qaytayotganlaringda 5 litrli Zamzam suvlari hadya sifatida taqdim etiladi. Xudo xolasa Toshkentdan 14, 21, 28 iyul sanalariga bor narxlarini $1050 qilib belgiladik. Vodiydan, Farg'onadan 8 iyulga bor narxini $950 qilib beramiz. 15, 22, 29 Farg'ona Jiddiy yo'nalishdagi reyslarimiz bor. Buni narxini $1050 dan qilib beramiz. Aloqaga chiqinglar. Sizlarga juda ham chiroyli sharoitlar tayyorlab qo'yganmiz. O'zlaringizni qiziqtirgan barcha savollarga to'liq javoblarni biz yetkazib beramiz. Tojikistonda umra safariga bormoqchi bo'layotganlar, mana shu videoda yaqinlarga, qarindoshlarga jo'natib qo'yinglar. Videomizga obuna bo'lib qo'yinglar. Videomizga bitta like bosib qo'yinglar. Kommentariya yaxshilarlar yozib qoldiringlar. Va sizlar qaysi oyga umra safariga borishni rejalashtiryapsizlar? Shuni ham bir kommentariyaga yozib qo'yinglar. Xudo xolasa sizlarga chiroyli sharoitlar tayyorlab qo'yganmiz. Aytib o'tganimdek hamkor akalar, 50 ta 60 ta odam to'plab bergan akalar, aloqaga chiqaveringlar. Sizlar uchun chiroyli sharoitlar, chiroyli narxlarda tayyorlab qo'yganmiz. Hozirroq biz bilan bog'laninglar, to'liq ma'lumotga ega bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Tojikiston Bapesh.